Assalomu alaykum. Birinchi bo'lib brauzerga kiramiz. python.org saytiga kiramiz. Yuklab olish tugmasini bosamiz. Oxirgi versiyani tanlaymiz. Yuklab olgan dastur ustida sichqonchani 10 tugmasini bosamiz. Admin nomidan yuklashni tanlaymiz. Kerakli parametrlarni belgilab, o'rnatishni tanlaymiz. Dastur o'rnatilmoqda. Dastur o'rnatildi. Yopish tugmasini bosamiz. Dasturni ishlatib ko'ramiz. Dastur ishladi. Yopish tugmasini bosamiz. Xayr, salomat bo'ling.